Assalom, ukajonim, 55 yoshiman. Bo'ynimda 3 ta грыжа bor, belimda 2 ta bor. Chap yelkamga, o'ng oyog'imni og'riq kuchli, giyohingiz bormi? Rosa odamiga murojaat qildingiz-a lekin. Bu, xudo xohlasa, hammasiga asalari chaqtirib muolaja qilamiz. Oshqozoningizda yara bo'lmasa, qo'shimcha tarzda грыжа ni ajali degan giyohdan beramiz. Xudo xohlasa, siz bilan 2 kurs muolaja qilamiz. 2 kurs asalari, 2 kurs giyoh beramiz. Mana shunday bo'lib ketasiz. Qaytib, inshaalloh, bu kasallik sizni bezovta qilmaydi. Shifo Allohdan, sababini qilish kerak. Keling, manzilimiz Farg'ona viloyati, Beshariq tumani, musiqa san'at maktabi ro'parasida. Siz o'zingizga yanada bir ixlos qilmoqchi bo'lsangiz, YouTube'ga kiringda, Umrbek tabib deb yozing. Mana shu грыжа, остеохондроз, mana shu kasalliklardan qanchalik foyda ko'rib, sog'lig'ini tiklagan bemorlarni qo'yib qo'yganman. O'shalarni ko'ringda, ko'ngilni xotirjam qilib keling. Muolaja qilamiz. Telefon nomerlarimiz 90 567 35 57.